Assalomu alaykum barchaga. Charchamayapsizlarmi? Ha, kanalda yangilar bitta layk bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa, sizlarga hozir eng arzon narxlarda bir oyga nasiya savdoga оптом narxda mana shu arqamda turgan kiyimlarni bir ochdan ko'rsataman. Hozir bir ular natijalarimiz bilan ko'rsataman. Bugungi доставка lar bilan, xudo xolasa, videoni ko'rasizlar. Xudo xolasa, yoqsa layk bosasizlar. Avval yoqishi uchun, ko'pchilik ko'rishi uchun sizlardan iltimos, bitta layk bosib qo'ysalar ham boshqalar ko'rishiga sababchi bo'lasizlar, xudo xolasa. Bismillohi rohmanir rohim deb videolarimizni boshlaymiz. Mana bu двойка larimiz оптом ga bozorlarda 30 ming, 32 ming beriladi. Начёс lik 29 mingdan biz без начёс larni berganmiz, lekin hozir оптом ga, ulgurjiga, bir oyga nasiya savdoga ham bularni 29 ming so'mdan qilib beryapmiz. Sizlar xohlagan viloyatlardan kelib, bitta pasport bilan kelib, plastik bilan kelib, mana shu ko'rib turgan двойка larni barchasini 29 ming so'mdan xarid qilishlari mumkin. Endi man bir boshdan sekin ketaman. Mana shu ko'rib turgan двоечка larni qaranglar, qanaqa chiroyli, qanaqa sifatli. Mo'la, qaranglar materialini, hammasi 29 ming so'mdan двойка lar. Xullas, kimga nechtadir kerak bo'lsa, Telegramga o'tasizlarmi? Ekranga nomer qo'yyapman. Telegramda Sifat Tekstil desalang chiqadi. Xudo xohlasa, mana bunaqa chiroyli kamzilchalar bor. Mana kamzilchalarimiz ham 19 ming so'mdan оптом narxlarda, birinchi sinfgacha tushgan. Mana yerda pijama, пеньюар larimiz bor, оптом ga 40 ming so'mdan. Ho'p, bu yerda mana har xil narsalarimiz bor. Ha, mana свет ini ham yoqib olaman shekilli. Mana bunaqa qalin начёс брижа larimiz bor, тройка larimiz. Mana ichlari shubali, mana shubali. Bularni ham 15 ming so'mdan qilib beryapmiz. Kattalarga tushadigan капюшонка li balon 79 minglik kamzillarimiz 59 ming beramiz. Mana bunaqa mana shapkalarni qoplab qoplab tashladik. Mana bunaqa chiroyli chiroyli bolachalarga, qizchalarga shapka, ichi начёс lik 25 ming edi. Hozir bularni atiga 13 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ha, bularni ham nechta kerak bo'lsa, yozaverasizlar. Keyin mana bunaqa qalin ayollarni mana bunaqalari chiqqan. Xitoydagi original, mana etiketkalar bilan ko'p partiya bosib tashlaganmiz. Bular ham 55 ming edi. Hozir 49 ming so'mdan оптом ga bir oyga nasiya savdoga qilib beryapmiz. Ha, mana mana bunaqa futbolkalar bor. Mana qalin. Mana firmasi zo'r firma, Sifat Tekstildan. Hop, bularimiz ham 30 ming so'mdan qilib beramiz. Original, toza narsa mana. Вышивка li, sifati ham yaxshi, tut ham olmaydi, dumaloq dumaloq ham bo'lib, катушка ham bo'lib ketmaydi. Juda chiroyli narsa. Endi mana trikolarimizni ko'rasizlar. Mana bunaqa trikolarimiz 36 ming berilgan. Hozir bularda скидка da 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bular ham 48 dan 52 gacha размер i. Bizda qalaga tushadigan. Keyin mana bunaqa женский трусы larimiz bor. Xitoydiki original. Bularni narxlari 22 ming, 23 ming sotilgan. Mana shunaqa qopda 600 tadan qilib qo'yilgan, to'liq qilib. Mana shular har xil model, juda ham ko'p выбор. Оптом ga 4 ming so'mdan beryapmiz. Bo'lib ham bir oy nasiya savdoga qilib beryapmiz. Qopida 600 ta, 600 ta qilib qo'yilgan, juda chiroyli qilib. Keyin mana yerda mana Xitoyda mana bunaqa kamzillari bor. Ha, ko'rganlar buni, hamma viloyatda bor, menimcha, bu narsa. Mana. Ularni bitta kipida 800 tadan chiqadi. Mana shular bir kip, bir kip, bir kip kunni ochilyapti. Mana usti ham, tashqarisi ham начёс. Bular ham mana katta partiya bosib tashlangan. Bozorda 80 ming, оптом ga 75 mingdan, lekin bizda 69 ming so'mdan qilib beryapmiz расцветка lar. Endi bu yerda mana xalat lozimlarimiz bor. Bular ham juda ham arzon narxlarda, 48 dan 50 gacha. Bular ham размер lari bosib tashlangan. Xo'p, endi unisi xonamizga kiramiz. Birinchi xonani mana ko'rdik, o'rtoqlar. Bu tomonimizda pon обувь larimiz mana. Обувь larimiz mana buni ular 55 minglik narsalar 39 ming so'mdan начёс li beryapmiz. Bular ham juda chiroyli. Mana bunaqa tagi yonadigan, juda chiroyli mana bunaqa ichi начёс lik etikchalar, кроссовка chalarimizni atigi 44 ming so'mdan beryapmiz, 69 minglik narsalar. Пачка da ular dona bitta ikkita unaqa emas, juda ko'p bosib tashlaganmiz. Носки larimiz mana. Носки larimiz 55 mingdan пачка si, lekin bularni оптом ga 39 ming beryapmiz. Bularni ham qoplab 5 million yoki 10 millionlik qilib bosib ketib, pulini bersangiz bo'ladi.